Andijonda Yoshlar ittifoqi rahbari maktab yetakchilariga pul to'lab o'rniga odam yuborishni buyurdi. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani Yoshlar ittifoqi kengashi rahbari tumandagi 59 ta maktab yetakchisiga pul to'lab o'rningga paxtaga odam yuborasan yoki lavozimingni bo'shatib qo'yasan degan mazmunda ultimatum yo'lladi. Qo'rg'ontepa tumanidagi o'rta maktablardan birida yoshlar yetakchisi bo'lib ishlayotgan shaxsning ozodlikka ismi sir qolishini so'rab bildirishicha, tuman yoshlar ittifoqi kengashi rahbari Nazarbek Mirzaqobilov 19-sentyabr kuni ertalab tumandagi maktab yetakchilariga avvaliga telefon qilib, kunning ikkinchi yarmida esa Telegram kanali orqali buyruq yuborgan. Bu buyruq matnining ozodlikka yuborilgan suratida har bir maktab yetakchisiga 20-sentyabr kuni ertalab soat 7-da Yoshlar ittifoqi kengashi binosi oldiga bittadan odam olib kelish, odam olib kelmagan taqdirda esa haftasiga 100 ming so'mdan pul to'lash buyurilgan. Bu talabni bajarmaganlar esa darhol lavozimidan ozod etilishdan ogohlantirilgan. Prezident maktablar paxtaga aralashmaydi degani uchun biz o'zimiz chiqmas ekanmiz. Lekin o'rnimizga qayerdan bo'lsa ham odam topib, uning pulini to'lab paxtaga yuborishimiz kerak ekan. Oladigan oyligimiz 800 ming so'mga yetar yetmas. Haftasiga 100 mingdan degani yarim oylik bo'ladi. Aytganini qilmasak ishdan haydayman deyapti. O'zi ishsizlikdan yarim qishloq Rossiyada yuribdi. Maktab direktoriga aytsak, tuman hokimiga kuchim yetmaydi deyapti, dedi 19-sentyabr kuni ozodlik suhbatlashgan Qo'rg'ontepalik maktab yetakchilaridan biri. 20-sentyabr kuni ozodlik Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tuman yoshlar ittifoqi kengashi rahbari Nazarbek Mirzaqobilovning o'zi bilan ham bog'landi. Suhbat paytida Mirzaqobilov tumanda 59 nafar yetakchisi borligi va ularga topshiriqlarni asosan Telegram orqali berishini tasdiqladi. Ayni paytda bu yetakchilarga na og'zaki va na Telegram orqali paxtaga o'z yonidan pul to'lab odam topish yoki haftasiga 100 ming so'm berish haqida buyruq berganini keskin shaklda inkor qildi. Suhbat davomida o'zining o'sib kelayotgan yosh kadr ekanini ta'kidlagan 26 yashar Mirzaqobilov paxtaga odam chiqarish borasida na Qo'rg'ontepa tuman hokimligi, na Yoshlar ittifoqi markaziy kengashidan buyruq bo'lganini rad qildi. Qo'rg'ontepa tuman yoshlar ittifoqi rahbarining xudoni o'rtaga qo'yib qilgan raddiyasidan so'ng ozodlik muxbiri birlamchi xabarni yuborgan yetakchi bilan qayta bog'landi. Kechki payt uyma-uy yurib bolalari katta bo'lib qolgan bir ayolni topdim. 10 kun yotib paxta terishga 500 ming so'mga ko'ndirdim. Bugun ertalab buyruqda aytilgan joy, yoshlar kengashi binosi oldiga o'zim olib chiqdim. Ikkita Damas va yengil mashinalarda Ulug'norga olib ketishdi. Mirzaqobilovning o'zi ham tuman hokimligining ikkita rasmiysi ham shu yerda edi. Sizga qizil yolg'on gapiryapti, dedi Qo'rg'ontepadagi maktablar birining yoshlar yetakchisi.